Hamiliga assalomu alaykum. Qisqa muddatli tanaffusdan keyin yana sizlar bilan birgamiz. Yaqinda Tojikiston fuqarosi Navruzbek ismli insondan katta bir matn keldi va matnning oxirida haqiqatan hayotda bo'lgan real voqealar asosida yozilgani tahlildagi so'zlar bor edi. Men bu insonga 3 kun mobaynida javob yoza olmadim. To'g'risi haqiqatan hayron qoldim, ta'sirlandim. Hikoya shu qadar meni yuragimgacha kirib bordiki, menda so'z bilan ta'riflashga so'z boyligi yetmay qoldi. O'ylab-o'ylab oxiri shu narsani audio hikoya tarzida yetkazishga qaror qildim. Agar e'tiborsiz qoldirsam, menimcha bir umr o'zimni kechira olmasdim. Hikoya esa o'z o'rnida yangi bir janrda. Avval men bu janrga qo'l urmagandim. Sevgi mavzusi. Hikoya chiqish vaqtida ozgina uzilish bo'ldi. Aytilgan muddatdan ozgina kech qoldim. Uzr so'rayman va qisqacha sababini tushuntirib o'taman. Hikoya uchun alohida musiqa tanlashga qaror qildim va shunda o'zimizni bir necha san'atkorlarga murojaat qilganimda ijobiy javob olmadim. Shunda bir noumidsizlik bilan iste'dodli yosh xonanda Anivardan yangi murojaat qilib, hikoyaning qisqa motivini tushuntirib berganimda, ular bu hikoyaga qo'shuv yozishdan bag'oyat mamnun bo'lishlarini aytdilar va aranjirovka xullas qo'shuv tayyor bo'lishiga ozgina vaqt ketdi. Boshda biroz savollar qiynaganda, men hikoyalarni o'zbekcha aytaman, ular qo'shuvlarni o'rchib aytadilar-yu, orada bir tushunmovchiliklar bo'lib qolarmikan desam, u inson aynan shu jihatlarni ham hisobga olibdilar. Hikoyani eshitayotgan paytingizda hammasiga o'zingiz tushunib yetasizlar. Ana endi boshladik. Tagger official. Dushanbedagi maktablarning birida o'qiymiz. Maktabimizda Nozanin ismli go'zal, latofatli, xushro'y qiz bor. Alloh unga shu qadar bir chiroy bergan ediki, inson unga tikilib diqqatini uzolmasdi. O'z o'rnida uni ketidan yuguradigan yigitlarning son-sanog'i yo'q edi. U esa ularning hech biriga parvo qilmagan. Men esa oddiy bir oilaning oddiy farzandiman. Menda insonlarni o'zimda tutib turish uchun na chiroy, na bir boyligim bor edi. Ammo meni ham ko'nglimda Nozaninga nisbatan illiq bir tuyg'ular bo'lardi. Har safar unga qaraganimda xayollarim bepoyonot o'rgalariga ketib qolardi. O'zimni boshqara olmasdim. Tanamning teparoq chap tarafida qandaydir bir og'riq his qilardim. Menimcha bu sevgi bo'lsa kerak. Ammo u menga qarab qolganida barchasi to'xtab qolgandek bo'lardi, o'zimni noqulay his qilardim, meni qandaydir bir savlat bosardi. Maktabning eng oldi ko'zga ko'ringan yigitlariga rad javobini berganidan so'ng, meni his tuyg'ularimni unga aytishga hech qanday bir kuch ham yo'q edi, xohish ham bo'lmadi. Shunday bo'lsa-da men undan umid qilishda davom etardim. Yillar ketidan yillar o'tib, mana maktabni ham tugatib olibmiz. Tugatarchoq bitiruv oqshomida raqs tushish uchun barcha o'ziga sherik qidirardi. Har doimgidek Nozanin ko'plab yigitlarni rad javobini berardi, ko'plab yigitlarga armon bo'lib qolgandi. Nozanin o'z o'rnida esli, xushli hamda aqlli edi. Maktabda shuncha yil o'qiganimga qaramasdan uni biron marta maktab burchaklarida biron bir yigit bilan ko'rmaganman yoki kimningdir sevgisini illiq munosabat bilan javob qaytarganini eshitmaganman ham. Xullas, bitiruv oqshomiga bo'ladigan tadbirlar ham aniq bo'ldi, barchaga ssenariylar bo'lib berildi. Men esa boshlovchilik qilishni o'z zimmamga oldim. Chunki Nozaninga birga raqs tush taklifini berganimda uning javobi aniq yo'q bo'lardi. Xonamda ssenariy o'qib mashq qilar ekanman, nogohon eshik taqilladi. Ochib qarasam, Nozaninning yaqin dugonasi. Salom. Qalaysiz? Yaxshi, rahmat, marhamat qiling. Yo'q, rahmat, meni sizga ishim bor edi. Xo'p, qanday xizmat? Uning orqa tomonida Nozanin sizni kutayapti. Uning sizda gapi bor ekan. Yuragim birdan qaynab ketdi. Tilim aylanmay qoldi. Men o'z fikrlarimni bildira olmay qoldim. Ammo bo'ling tez-tez nima qilyapsiz degan gaplar mening xayolimni bir joyga yig'ishga yordam berdi va men uning ketidan ergashdim. Nozanin yerga qarab tikilib turardi. Men uning oldiga bordim. Nomim deya olmadim. U esa mendagi hayajonni sezib turardi va chuqur uh tortib Bezbetlarcha oldingizga kelganim uchun albatta uzr so'rayman. Shuncha yil maktabda o'qigan bo'lsam, ko'plab insonlarga sevgisi uchun rad javobini berganman. Mana bitiruv oqshomida raqs tush uchun ham ko'plab insonlardan taklif keldi, ammo ko'nglimga manzur inson bo'lmadi. Qiz bola boshim bilan men oldingizga keldim va sizga birga raqs tush taklifini bermoqchiman. Iltimos, noto'g'ri ma'noda emas, to'g'ridan to'g'ri tushunishga harakat qiling, dedi u yerga qarab. Men esa hayajon bilan ha o'ylab ko'raman dedim. Uning ko'zlari katta-katta ochilib ketdi, u menga hayron bo'lib qaradi. Uning dugonasi esa aqlingiz joydami, nimasini o'ylaysiz? Shunday qiz sizga taklif beryapti-ku, rozi bo'lavering dedi. Men nimalar deb qo'yganimni darhol tushunib yetdim va hazirlashdim, "Har, men roziman" dedim. Xullas tarqaldik. Meni shu kuni umuman uyqum kelmadi. Hayotda mendan-da baxtli inson yo'q edi.
qidiruv oqshomiga salkam bir hafta bor. Men ertasi kuniyoq ishga chiqib, mardikor bozorlarda ishlab pul topa boshladim. Men bitiruv oqshomida unga alohida bir syurpriz tayyorlab qo'ygandim. Bitiruv oqshomi ham ajoyib tarzda o'tdi. Barcha yigitlarning ko'zi deyarli bizda bo'ldi. Ular hasad olovida yonar edilar. Men esa baxtiyor edim. Men ko'zlarimni undan uzmasdim. Uning ham ko'zlari menga tushardi va yuzlari qizarib, diqqatini boshqa joyga burardi. Raqs musiqasi ham to'xtadi. Barcha bir-biriga qarsak chaldi. Men hozir kelaman deya ortimga o'girildim. Shkaflar orasiga bekitib qo'ygan katta bir buketni oldim. 303 dona qizil atirgul bilan bezalgan katta bir guldastani uning qo'llariga berdim. Barcha hayron qoldi. U esa hayron bo'lib menga tikilib turardi. Men esa unga birozgina egildim va gullarni uning qo'liga tutkazdim va past ovozda "Seni qanchalar sog'inganim bilsang eding, vaslinga qanchalar zor bo'ldim sezsang eding, mendan baxtli inson yo'q bu dunyoda. Senga bo'lgan pok hislarim sezsang eding." Barcha birdek qarsak chalib yubordi. Barcha hayratda qoldi. Oqshom tugaguniga qadar barchaning suhbat mavzusi biz haqimizda bo'ldi. Xullas maktabni ham bitirdik. Men oliy o'quv yurtiga imtihon topshirdim, ammo imtihon natijalari ijobiy chiqmadi. Men armiyaga ketishga qaror qildim. Ketishimdan oldin esa Nozamning dugonasi bilan bizni uchrashtirishini iltimos qildim va bunga erishdim. Uchrashuvga chiqqach esa meni biroz muddat tilim aylanmay qoldi va ortiq bunday cho'lish kerak emasligini, unga darhol hislarimni aytishim kerakligini aytdim va ichimdagi borini unga to'kib sochdim. Men unga hislarim pokligini, hech qanday bir aldov yoki yolg'on g'arazli maqsadim yo'qligini to'g'ri tushuntirishga harakat qilardim. U esa indamasdan "Armiyadan kelishingizni kutaman, keyin maslahatlashamiz" dedi. Bu aslida mening sevgimga ijobiy bo'lgan javob edi. 2 yillik armiyada tunukul xayolim faqat unda bo'ldi. Oila a'zolarimga bir oyda bir marta xat yozsam, unga bir oyda 4 marta xat yozardim. Undan esa 3 oyda bir bora konvert kelardi. Konvert desa uning rasmi, ortida esa "Rahmat sizga, o'zingizni ehtiyot qiling" degan so'zlar. Men bu rasmni olib, kechalari bilan unga tikilib chiqardim. 2 oy 202 yilday juda ham sekin o'tdi. Ayniqsa qasamyodimizga qolgan oxirgi 3 oy men uchun vaqt soatlari to'xtab qolgandi. Ming shukrlar bo'lsinki, men vatan oldidagi vazifamni bajarib, uyimga qaytdim. Kelishim bilanoq uning uyiga sovchi yubordim. Uning ham ota-onasi tushungan insonlar bo'lgan uchun bizning sevgimizga to'sqinlik qilishmadi. Oddiygina, ixchamgina bir to'y qildik. Bizdan-da baxtliroq insonlar yo'q edi. Hayotimiz davomida bir-birimizga shu qadar suyanib, bir-birimizni shu qadar qo'llab-quvvatladikki, bu el og'ziga tushganda barcha bizga birdek havas qilardi. Biz barchaga birdek yaxshi muomalada bo'lishga harakat qilardik. Men aniq bilaman, turmushimiz davomida hech kimga qo'pol gapirmadik, hech kimni dilini og'ritmadik. Har doim esa murosa qilib, o'zaro kelishuv asosida hayot kechirardik. Ammo sevgi bilan uydagi ro'zg'orning butligini ta'minlash biroz mushkul. Ayolim ro'zg'ordagi kamchiliklarni menga sezdirmasa-da, bu yaqqol ko'zga tashlanib turardi. Hademay, mening ukam ham oilali bo'ladi, barchamiz bir uyda siqilib qolardik va men Rossiyaga ketishga qaror qildim. Ayolimni tashlab o'zim Rossiyaga ketdim. Qurilishga ishga kirdim. Sutkada 24 soat bo'lsa, 16 soati ish bilan bo'lsa, qolgan 8 soatidan 6 soatini men u bilan gaplashish bilan o'tkazardim. Uning suhbatiga hech ham to'ymasdim, uni juda ham sog'ingandim. Ayrim kunlari charchab, uxlab qolib u bilan gaplasha olmay qolsam, kunim juda ham og'ir bo'lardi. O'zimda bir katta bir bosim his qilardim. U bilan gaplashgan kunlarim esa uning menga bergan daldasi, uydagi barcha holatlarning stabilligi, oila a'zolarimizning yaxshiligi menga taskin berardi. Men g'oyibdan bir kuch his qilardim. Xullas, 1.5 yil Rossiyada ishlab men uyga qaytdim. Kelishim bilanoq darhol uy ko'tarish taraddudini ko'rdik. Men imkon qadar chetdan yordam olmasdan o'zimni shaxsiy uyimni barpo qilishga harakat qilardim. Bunda esa menga Nozanin kattadan katta yordam berdi. U men bilan tengma-teng ishlardi, men bilan birga ovqatlanardi, hattoki g'ishlarni men bilan taxlardi. Men uning qiynalishini istamasam ham, qaysarlik bilan menga yordam berishi shart ekanligini ta'kidlardi. Bundan esa unga nisbatan mehrim, sevgim yanada ham kuchayardi. Ming azob va qiyinchiliklar bilan uyimizni ko'tarishga ham erishdik. Ana endi o'zimizning shaxsiy uyimiz bor, ro'zg'orimiz ham alohida bo'ldi. Biz o'zimizda yo'q baxtiyor edik. Orada men yana 6 oy Rossiyaga borib keldim. Xuddi shu holat takrorlandi. Kunduzi ishdaman, kechqurun Nozanin bilan qo'ng'iroqdaman. Kelishim bilanoq ukamni darhol uyli joyli qildik. Bu orada Nozanin ham homilador bo'ldi.
va biroz muddatdan so'ng u menga sog'lom bir farzandni sovg'a qildi. Turmushimizning 4-yilida farzandli bo'lishga muvaffaq bo'ldik. To'g'ri, hayotimizning 4 yillarining asosiy kunlari mening musofiriyatda yurganim bilan o'tdi. Shunga qaramasdan xonadonimda o'z oilam bilan bo'lgan vaqtimda xonadonimizdan biron marta baland ovozi chiqmadi yoki biron bir ko'ngilsiz hodisalar bo'lmadi. Buning barchasi ayolimning oqilona xatti-harakatlaridan edi. O'rtancha ukamni ham oilali qilganimizdan so'ng kenja ukamni to'yga taraddud ko'ra boshladik. Shu payt Nozanin uyimizni o'rtancha ukamizga berishimizni, o'zimiz esa alohida bir uyga ko'chib o'tishimizni maslahat berdi. Men o'zimda yo'q bahoyat xursand bo'ldim. Inson o'zi yashab turgan xonadonni boshqa bir insonga tortiq qilish uchun yuragi akiyanchalik keng bo'lishi lozim. Men uning bu taklifini ma'qulladim. Rossiyadagi holat takrorlandi. Kunduzi ish, tunlari esa didor ohangli suhbatlar. Bu yerda ishlayotganimga 9 oy bo'lib qoldi. Ne sabab bo'libdiki, men bilmayman. Nozanin menga bir haftadan beri qo'ng'iroq qilmay qo'ydi. Bu yerga kelganimda orada shunday vaziyatlar bo'lib turardi. Uzog'i bilan 3 kun aloqaga chiqmas edi. Men sal-pal ko'nikib qolgan edim, ammo bir hafta menda shubhali bo'ldi. Kunlarning birida Tojikistondan notanish raqam qo'ng'iroq qildi. Yuragim biroz xijil tortdi. Tomiri uzilganday og'riq berdi. Alo, deya go'shakni ko'tardim. Notanish bir inson darhol yetib kelishimni Nozaninning betobligini xabar berdi. Men shu yerning o'zidayoq ishimni tashladim va aviakassaga borib Tojikistonga to'g'ridan-to'g'ri bilet sotib oldim va bu yerga yetib keldim. Uyga kelishim bilanoq sumkalarimni tashladim va aytilgan shifoxonaga, onkologiya markaziga bordim. Ust boshim kir, yuragim betob, xayollarim turli xil burchaklarda sang'ib yurar, oyoqlarim esa to'g'ri uning palatasiga kirib bordi. U meni ko'rishi bilanoq yig'lab yubordi. Men uni deyarli tanimay ham qolgandim. Uning ko'zlari ko'kargan, qo'llarida g'alati bir dog'lar, uning ahvoli bir ahvol. Unga rahmim kelib ketdi, men hayron bo'ldim. O'zining betobligini ma'lum vaqtlar mendan bekitgan ekan. Men hayron bo'ldim. Nega menga avvalroq xabar bermading degan savolimga u tayinli javob ham bermadi. Bilasizmi, nima uchun aynan sizni bugun chaqirdim? Nima uchun jonim? Chunki Azroil jonimni olishga kelganda men unga yalindim. Begimni ko'rganimdan so'nggina jonimni ol deya. Mana salkam bir haftadan beri men xastaman. Hayot va o'lim arosatida qiynalib ketdim. Sizni bir bor ko'rish uchun sizni ishingizdan bezovta qilishimga to'g'ri keldi. Buning uchun meni kechiring. Nimalar deyapsan? Qanday hayot mamot? Sen albatta sog'ayib ketasan. Men hozirgina doktor bilan gaplashdim. Sog'ayib ketishing koeffitsenti yuqori ekan. Jinni voy. Hech ham aldash sizning qo'lingizdan kelmagan. Meni kunim bitib boryapti. Men buni juda ham yaxshi bilaman. Ammo hozir turli xil gaplar bilan sizning yuragingizni siqish niyatim yo'q. Uning qiynalib gapirayotganda mening ko'zlarim yoshga to'lib ketdi. O'zimni tutib tura olmadim. Qo'llarini ushladim va iltimos, bunday gaplarni gapirma, sen albatta tuzalasan, deb taskin berdim. Bu esa zarracha yordam bermasdi. Men o'zim aytayotgan gaplarga o'zim ishonmasdim. U esa jimgina menga qarab yotardi, tinmay chanqardi. Men har ikkita gapining birida unga suv uzatardim. Va u oxiri gapini yakunladi. Men turmushimiz davomida sizga amalda ham, xayolda ham biron marta xiyonat qilmaganman. Doim sizni qo'llab-quvvatlaganman, sizga biron marta qarshi chiqmaganman. Siz orzu qilgandek juft halol bo'lishga harakat qildim. Agar mendan biron bir kamchilik o'tgan bo'lsa, meni kechirishingizni iltimos qilaman. Sizdan birgina iltimosim bor. Nima aytaver. Mening vafotimdan so'ng qizalog'imiz o'gay onaning qo'lida qolib ketmasin. Men osmonlardan sizlarni kuzatib turaman. Farzandimizni qiynalayotganini ko'rsam men azob chekaman. Iltimos, unga o'zingiz g'amxo'rlik qiling dedi. Unday dema. Unga birga g'amxo'rlik qilamiz. Iltimos, bunda dema. Nozanin, meni qiynama. Men sensiz yashay olmayman, bilasan-ku. Afsuski, mensizlikka ko'nikishingizga xato'r. Afsus, to'g'ri keladi. Begim, iltimos, so'nggi bor aytib bering. Nima uchun so'nggi bora bo'lar ekan? Men hali ko'p aytib beraman senga buni. Bo'ldi, men boshqa chet elga ketmayman. Qolaman, sizlar bilan bo'laman. Farzandimizni birga katta qilamiz. Bo'ldi, ketmayman. Iltimos, aytib bering. Meni sovuq teri bosardi. Hech bir narsaga jur'atim yetmay qoldi. Tilim esa zo'rg'a aylanardi. Men bor kuchimni yig'ib,
unga u sevgan she'rni aytib berishga harakat qilardim. Seni qanchalar sog'inganim bilsang eding, senga bo'lgan pok hislarim. Nozanim, u menga tikilib turardi. Ko'zlarida billurdek to'lanib turgan yoshlari qalqidi va boshqa ko'zlarini yummadi. Qo'llarimni siqib turgan qo'llari birozgina bo'shashib qoldi. Men bunga ishonmasdim. Menga tinmasdan baqirardim, iltimos meni tashlab ketma derdim. Shubhat orqamda palatada yotgan inson ko'rmayapsanmi? U allaqachon sen bilan vidolashib bo'ldi dedi. Hayotim davomida hech narsaga afsus qilmaganman. Hech narsa menga og'ir botmagan, ammo sevgan insonimdan judo bo'lish menga juda ham qimmatga tushdi. Men o'zimni deyarli yo'qotib qo'ygandim. Dafn marosimlarini asta-sekinlik bilan o'tkazar ekanmiz, farzandim bir necha bor yonimga kelib, "Oyim, qayerda?" deya so'rardi. Uning savoliga javob bera olmay, mening ko'zlarim yoshlanardi. Ota-onam esa qizalog'imni quchoqlab, xun-xun yig'lashardi. Ta'ziya bildirgani kelgan insonlar ham ko'z yoshlarini yashira olishmadi. Kenja ukamning ham to'yi qoldirildi. Endi hayxotdekkina bir hovlida men va qizalog'im qoldik. Ota-onam vaqtinchalik biznikiga ko'chib o'tishdi. Qizalog'imni parvarishlab, unga g'amxo'rlik qila boshlashdi. Men esa o'z uyimga sig'may qolgandim. Nozanining vafotiga 3 oy bo'lgan bo'lsa-da, men hali beri o'zimga kelmagandim. Hayotimning har bir kuni, har bir soniya, har bir nafasi, yuragimning har bir zarbida u bor. Nima qilsam ham men yuragimdagi bu og'riqni sug'urib tashlay olmayman. Yashashdan voz kechay desam, qizalog'imni ko'zim qiymaydi. Ota-onam, ukalarim, ularga achinaman. Ammo bu hayotda menga boshqa o'rin yo'qligi meni battar qiynaydi. Meni har tuni ming bora o'lardim, har tongda besabab yana tirilardim. Bu hayot men uchun juda ham og'irlik qildi. Men uni sira unuta olmadim. Har kuni qizalog'im kelib, "Onam qayerda? Onamni sog'indim, onamni ko'rgim kelyapti" deya da'vo qilardi, isyon qilardi. Men unga tayinli bir javob bera olmasdim. Oxir uning savollari mening ruhiyatimga katta bir og'riq berdi shekilli. Men ota-onamga bu yerda ortiq qola olmasligimni, biroz chalg'ish uchun yana Rossiyaga ketish niyatim borligini aytdim. Qizalog'imni ularga topshirdim. Biroz muddat u yerda ishlab, biroz chalg'ib, so'ng ukamning to'yini qilamiz dedim. Ular menga qarshilik ko'rsatishmadi. Bunda ularda kuch ham yo'q edi. Men Rossiyaga ketdim. Qurilishda ishlayapman, ammo odatdagidek hayot emas. Kunduzi qo'lim zo'rg'a ishga borardi, yeb ichayotgan ovqatimda ham na bir maza va ta'm, ishlab topayotgan pulimda na bir baraka bor edi. Men tez-tez uydagilarga qo'ng'iroq qilib turardim. Qizalog'imdan xabardor bo'lib turardim, ammo har gal qizalog'im telefonda "Onam qachon keladi?" deya savol beraverardi. Bora-bora men uydagilarga qo'ng'iroq ham qilmay qo'ydim. Yana shu savolni beradi, men yana javobsizlikdan ko'zlarim yoshlanadi. Men nima qilarimni bilmayman. Shu tariqa men oila a'zolarim bilan aloqani uzib bo'ldim. Men har kuni kechqurun xonamga kelar ekanman, telefonimga qarardim. Hozir qo'ng'iroq bo'ladi. Hozir qo'ng'iroq bo'ladi. Nozanim menga qo'ng'iroq qiladi deya. Shu tahlil 2 yilni Rossiyada o'tkazibman. Balki menda har kuni qo'ng'iroqni kutish refleks bo'lib qolgandir. Balki meni aqldan ozgandirman. Bunisi menga qorong'u. Ammo hayotimda mazmun yo'q edi. Hayotimning oxirgi 2 haftalarida Nozanim bilan birga tushgan rasmlarimizni olib kechalari bilan ko'rib chiqadigan odat chiqardim. Men xo'ngirab yig'lardim. Ko'zlarim rasmda, xayollarim Nozanimda, quloqlarim esa telefonda bo'lardi. Ana hozir Nozanim qo'ng'iroq qiladi, meni sog'inganini aytadi deya. Yo'q. Qani edi uni bir bora ko'rsam, qani edi uning ovozini bir bora eshitsam, qani edi unga sevishimni aytsam edi, borimni berishga tayyor edim. Shu tahlilda Rossiyada hayotimning 4 yili o'tib ketdi. Kunlarimda ham, tunlarimda ham hech bir o'zgarish yo'q. Azobli kunlar. Agar iblis qarshimda paydo bo'lib, Nozanimni bir bor ko'rish uchun jon almashishni taklif qilganda hech ham ikkilanmay rozi bo'lgan bo'lardim. Men uni juda ham sog'ingandim.
Dunyoning tashvishlari, g'am-dardlari menga juda ham og'irlik qildi. Odatdagidek albomlarni titkilab o'tiribman. Rasmlarning ketma-ketligi deyarli yod bo'lib qolgan. Rasmlarning har birida o'ziga yarasha bir tarix bor, o'ziga yarasha bir voqelik bor. Quloqlarim esa telefonni ovozini kutardi. Shu payt mobil telefonim jiringladi. Yuragim orqaga tortib ketdi. Meni sovuq ter bosdi. Soatga qaradim, 11:55. Ayni bu vaqtda Nozanim menga qo'ng'iroq qilardi. Men dahshatga tushdim, hayratda qoldim. Qo'rquv aralash mobil telefonim yoniga yaqinlashdim va marhum ayolimning raqamini ko'rib, yuraklarim to'xtab qolayozdi. Men karaxt ahvolga tushib qolgan edim. Meni na qo'rquv bosardi va na qo'ng'iroqni olib javob berishga jur'atim yetardi. Qo'ng'iroq o'chdi, endi yana qo'ng'iroq bo'ldi, yana xuddi shu raqam. U qayta-qayta qo'ng'iroq qilaverardi. Men esa karaxt ahvolda mobil telefon ekranlariga qarab turardim. Tanam o'zimga bo'ysunmay qoldi. Oxiri men qo'ng'iroqqa javob berishga qaror qildim. Tugmani bosdim va alo dedim. Nozanining ovozi. Ha, men butunlay aqldan ozib bo'libman. Tushunarli. Demak, hademay mening ham umrim yakunlaydi va nihoyat men Nozanin bilan ko'rish baxtiga muyassar bo'laman. U yerda esa Nozanin tinmasdan alo, alo derdi. Men esa eshitaman dedim. Dadajon, sizmisiz? Darhol xayollarim bir joyga to'plandi. Men nima bo'lganini tushunib yetdim. Bu qizimning ovozi. Qizalog'imning ovozi marhum ayolimning ovoziga shu qadar o'xshar ediki, men bir necha soniyalar ichida bo'shashib, o'zimni yerga tashlab ham yubordim. Ha, qizalog'im, senmisan dedim. U esa gapini qisqa qildi. Dada, men bugun 7 yoshga to'ldim. Men ancha ulg'aydim. Endi onam qayerda, onam qachon keladi deya savol bermayman. Men hammasini angladim. Meni kechiring. Dada, men sizni juda ham sog'inganman. Iltimos, keling. Menga sizning mehringiz yetmayapti. Iltimos, men sizni sog'inganman. Mening ko'zlarim yoshlanib ketdi. Qizalog'imga qo'ng'iroq qilmaganimga salkam 3 yil ham bo'libdi. Ancha katta bo'lib qolibdi. Ovozi esa onasinikiga o'xshash. Nahotki, shunchalar ham o'xshashlik bo'ladimi? Men ko'z yoshlarimni to'xtata olmadim. Na baxtiyor va na baxtsiz edim. Oxiri o'zimni qo'lga oldim. Nozanimning vafot etganiga shuncha yillar bo'libdi. Men esa uning xotiralaridan haligacha qutula olmayman. Men oilamga kerakman. Men qizalog'imga kerakman. Axir mening marhum ayolim unga g'amxo'rlik qilishimni iltimos qilgan edi-ku. Men unutib qo'yibman. Men ertasi kuniyoq vatanimga qaytib boraman. Tagger official Telegram channel.